Jinoyat uchun belgilangan jazo mahkumning qilmishidan o'ziga to'g'ri xulosa chiqarib, qayta jinoyatga qo'l urmasligi uchundir. Buni to'g'ri anglagan shaxslarga imkoniyat berilishi ham qonunchiligimizda nazarda tutilgan. Jinoyat ishlari bo'yicha Denov tuman sudi tomonidan tuman ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining taqdimnomasiga asosan o'tkazilgan sayyor sud jarayonlarida jami 26 nafar mahkumga oid hujjatlar ko'rib chiqildi. Avtovariya bilan sudlangan ekansan. Dastlabki sud majlisida qilmishidan chin ko'ngildan pushaymon bo'lgan, belgilangan tartib qoidalarga amal qilib, mehnatga halol munosabatda bo'lgan 10 nafar shaxslar muddatidan avval shartli ozod etilgan bo'lsa, 2 nafari jazodan bo'yin tovlab, qoidalarni mensimasdan qochib yurganligi aniqlandi. Tayinlangan jazoni o'tashdan bo'yin tovlaganligi, O'zbekiston hududidan chiqib ketganligi aniqlandi. Shu holat bo'yicha ularga nisbatan tayinlangan jazo og'irroq jazoga almashtirilib, qidiruv e'lon qilinib, ozoddan mahrum qilishga almashtirildi. Ushlangandan keyin 9 kun tergovxonaga joylashtirish belgilandi. Kirakashlik qilgan mana bu shaxs qonunga xilof ravishda psixotrop dori vositalari savdosi bilan shug'ullangani uchun 2019-yil 5 yilga ozodlikdan mahrum qilingan edi. Hozirda jazoning 3dan 2 qismini o'tagan. 2019-yil yanvar oyida psixotrop moddasi sotmoqchi bo'lgan paytim qo'lga tushganman. 5 yilga ozod mahrum etildim. Şu 5 yıl bergen bo'lsa 3'ten 2'sini ötadim. Şu rahmet aytaman, müddetten oldun azad etildim. Kunning ikkinchi yarmida ham davom etgan sud majlisida turli jinoyatlar muallifiga aylangan va probatsiya hisobida turuvchi yana 14 nafar mahkumlarning keyingi taqdiri muhokama qilindi. Jazoni o'tash davrida hayotida to'g'ri burilish yasab, o'ziga tegishli xulosa chiqarganliklari uchun Jinoyat kodeksining 73-moddasiga asosan ular ham muddatidan ilgari shartli ozod etildi. Oilaviy janjal bo'lganida uy qamog'i jazosi berilganida qancha bo'ldi? 1 yili 6 oy berilganida. Müddetinden aldım, azad kılındım. Xulosa çıkardım şu cezanı ödeş davrida. Mahkumlara nisbatan müddetten ilgari şartlar işte azad kılınan müddetler devamında ya da cinayet sodu etken takdirlerde Özbekistan Respublikası Cinayet Kodeksining 63. moddasi takdirde bir nece hukmlar yüzasından ceza tayinlash mümkünlüğü tushuntirib o'tirildi. O'ylaymizki, bugun insonparvarlik tamoyili qo'llanib, imkoniyat berilganlar sudda bergan va'dalariga sodiq qolishadi. Aks holda ularga nisbatan og'irroq jazo tayinlanishi muqarrar. Sobit Qaynarov, Ishquvat Himmatov, Surxondaryodan.